Alo, Pullarni boshqarishni xohlaysanmi yoki birov pulni hisoblab umringni o'tkazmoqchimisan? Kim bu? Qachon qaror qabul qilsang, hayoting o'shanda o'zgaradi. Sen bu yerda bozorni kitob o'qiyotgandek o'qiy olasan. Billion Capital brokerlik kompaniyasiga xush kelibsan. O'tgan safar aytuvdim man, har bir kontraktlar bo'yicha to'liq batafsil ma'lumotlarni yig'inglar deb. Onlayn va offlayn darslar, haqiqiy keyslar, malakali mutaxassislar faqat siz bilan. Noldan boshlang va 3 oy ichida daromadga kiring. Bizda nazariyachilar emas, haqiqiy brokerlar yetishib chiqadi.